O'g'lim, balon bo'shab qolibdi, hozir. Xo'p bo'ladi, dada. Ey, beligimni ballonni ham ber. Ey, yaxshimisan? Ket. Sandakalarni ishini qilmayman. Chiko, akang shottami? Shiram, Ey Ali, kiyimim-ku. Bu kiyimim sandan afzal emas, o'rtoq. Hecham o'zgarmaysan-da, o'rtoq. Sandiki bolalar ko'paysin. Adam oshnalarim baloni bo'shab qoldi. Xovur ber. Hop, o'rtoq. Sizni yo'qlab bormayman, yo'q. Ko'ngil bir do'st izlasa ham. Adi, sizga aytgan o'rtog'im shu edi. Qani qildi ukasi bilan ishlab, oilasiga yordam beradi. Yaxshiroq ishga olib kirib qo'ying, adi. Shunaqa mehnatkash bolalar ko'paysin. O'g'lim, mashinaga o'tirib turing, biz gaplashib olamiz. Shiram, xayoling qatdi. Ali yoshligida senga ko'p yordam qilgan. Esingdan chiqdimi? Shiram. Ey do'mbo, san bilmagan narsalar ham bor.